Oyi, bu yerda qizlar ko'p-u, nimasidan ajratib olaman u qizni? Assalomu alaykum. Bo'ldi, ajratib oldim. A? Assalomu alaykum. Salomda she borligini hozir bildim. Yuring, aylanamiz. Oy, zo'r. O'qiysizmi yo ishlaysizmi? Tashbihim o'qituvchi, man logopeddan. Logoped o'zi nima qiladi? To'ya gapirishni o'rgatadi. Sekinroq yuring. Shu ketdim. Nimalab ketdingiz? Shu, Nima u shu? Shu uchadigan shu. Ya sizni kim majbur qilyapti mana shu chu qilib gapirishga? Anu chiroyli ko'rinyapti deb o'ylaysizlarmi? Yo'qmayotgan bo'lsa, uzr. Yoqmayapti. Zerikmayapsizmi o'zi, yoqyaptimi? Siz bilan yana mashq qilaman. Ya qarang, уже ham gaplaringiz bor-u, miyaga botyapti-da. Mana bunaqa uy-puy qilib gapirmang, yoqmaydi bolalarga. Qanaqa yoqadi? Ha, bulbulcha, sayrag'ani bitta. Uzr. Bir tinga qimmat qiz ekansiz. Sochlari taram.